Alaykum aziz obunachilarim. Meni tabiblik qilishimdan ham juda ham ko'pchiliklarning xabaringlar bor. Keyin yana bitta narsaga e'tibor bermasliklarini xohlardim. Shovqinga e'tibor bermanglar. Chunki bizani uy, bizani ko'cha juda ham shovqinda. Zo'rg'a olaman videoni. Mayli, mavzudan chetlashmaymiz. Bugungi sizlar bilan yengillik bilan keldim. Nima yengillik deb so'raydigan bo'lsanglar, mana tuyaqush kremi yoki mazi. Krem maz deb hisoblasak ham bo'ladi. Mana. Keyin tuyaqush yog'i mana. Endi tuyaqush haqida ozgina ma'lumot. Masalan, olimlar, Amerika olimlari 18-asrdayoq tuyaqushni o'rganishganda, uni juda ham haligi yog'i ham, go'shti ham, tuxumi ham juda ham katta foydali komponentlarga egaligini aniqlashgan. Suyagi bo'lsa 2000-3000 yilgacha ham chirimas ekan. Masalan, haligi dinozavrlarni ham, hattoki fillarni ham suyaklari уже 1000 yildan keyin chirib tuproqqa aylanib ketar ekanda, lekin tuyaqushni o'rganishganda 2000-3000 yilgacha ham yangi turlar ekan. Demak, bu nimaga davo deb so'raydigan bo'lsangiz, birinchi o'rinda bu grijaga davo. Keyin qaysi kompaniyaniki deb savol berasizlar. Bu tuyaqush yog'i hamda krem mazlarimiz Pokiston hamda Dubay mamlakatlarida hamkorlikda ishlangan. Men ular bilan shartnoma tuzdim. Bilasiz, o'zim uncha kompaniya bilan shartnoma tuzmayman, ular bilan ishlamayman, juda ko'pchilik kompaniyalar bilan. Lekin eng ishonchli kompaniya bo'lsa, men ular bilan ishlayman. Demak, men buni foydasini ko'rganim uchun ham ishlayapman. Men o'zimda ham 6 juda ham og'ir ish qilaman-da, 6 mm grija bor edi, mana so'rilib ketdi. Grijaga juda ham yaxshi ekanda, mana. Mana shu krem mas 6, 7, shu 8 gacha grijani so'rib yaxshi qilib olar ekanda, mana. Keyin yana nimalarga davo deydigan bo'lsangiz, bu poliartrit, masalan, suyak qiyshayshi, ya'ni artroz, ya'niki suyak yemirilishi, keyin revmatizm, shamollashdan, umuman oyoq, bo'g'in, yelka, bo'yin, tovon, xullas, qatizda og'riq bo'lsa, qizdirib juda ham yaxshi qilib olar ekan. Umuman yaxshi qilyapti. Men juda ham ko'pchilikka sotdim. Iltimos shuni olib chiqing, odamlar foydalansin degan uchun klientlarim men bu narsani olib chiqdim. Mana. Juda ham ishonchli. Buni qanaqa qilib suramiz deysizlar, mana. Endi buni ochmaymiz, bu klientning narsasi albatta. Shundoq mana bu himoya qopqog'ini ochib, nomiga surasizlar. Nomiga surasizlar. Mana masalan, tasavvur qiling, mana insonni badani, qo'li yoki oyoq, mana ba'zi paytlar boshqa kremlarni bir marta, ikki marta suramiz yo'q. Buni shunday olasizlar-da ozgina. Nomiga o'sha sohaga surasizlar. Mana bir marta yaxshilab surib, yaxshilab mana shu yedirasizlar. Yaxshilab qo'lingizga spirtni surib o'rasizlar-da, yaxshilab yedirasizlar. Yedirgandan keyin mazza qilib o'ranib yotish kerak, ozgina terlash kerak bemor. Ko'p emas, bir yarim soat o'ranishingiz kerak-da. Shu ertalab yuvib tashlasanglar ham bo'ladi yoki salfetkada artib tashlasanglar ham bo'ladi. Yog'ini ham xuddi shu tarzda ishlatasizlar. Endi buni qaysi davo, yog'imi yoki shu krem mazimi deysizlar deb so'raysizlar albatta. Ikkalovi ham davo, ikkalovi ham bir xil kuchga ega. Prosta bu krem, bu yog' ko'rinishida. Ikkalovi ham, yana aytaman, bir xil kuchga ega. Endi narx qancha deb so'rasanglar, admin ruxsat bermadi narxini aytishga. Bilasiz, meni dorilarim bunaqacha qimmat emas. Juda ham, ayniqsa yana aytaman, bu grijaga, suyak bo'g'im og'riqlariga juda ham davo. Yog'i ichiladimi desanglar, yo'q, faqat suriladi. Bu ham suriladi. Ikkalovini ham olishimiz kerakmi desanglar, yo'q.
bittasini olishingiz mumkin. Xohlang yog' ishlating, qaysi biriga haligi o'zingiz ehtiyoj sezsangiz, xohlang kremini qaysi qulay. Ikkalovi ham aytaman bir xil kuchga ega. Faqat bu mask ko'rinishda, bu yog' ko'rinishida. Xohlaganingizni sotib olishingiz mumkin. Endi buni qanaqa qilib olamiz deb so'raydigan bo'lsanglar, men telefon nomerlarimni yozib qo'yaman. Telefon qilasizlar. Men o'zim Toshkentda turaman. Xohlang BTS pochtadan, Express pochtadan, hozir bir joydan bir joyga muammo emas. Bironta jo'natish, bironta mahsulotni jo'natish taksilardan ham berib yuboraman. Xullas, shu viloyatdagilarga hammasiga shu telefon qilsanglar, men o'zim yetkazib beraman. Jo'natib yuboraman xullas. Demak, azizlarim, men hammalarga sog'lom hayot tilayman. Kimga kerak bo'lsa, albatta murojaat qiling, layklarni bosib tashlang, obuna bo'lib tashlang azizlarim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.